Yani bu koşturulgan, i original tuman kiki imamette millet koyulgan. Hop, bu tuman kiamze zakazge. Yani kimin kere bu se telefon kulesiyle, o da kulesi çıralık bu sınıf kiki beramze. Bunu narkına aldın ne etme, şu mene maşe millet koşturulşi, i original tuman kesmelen 1.400.000 son bolada. Tak, ustanov ki xizmatlarimizdan bor, bu alohida 150 ming so'm olinadi. Bu hozir pochta bo'yotgan tumankalardan ko'rayotganingizdek, shu milet qo'yilgan, bu yaxshi ledlardan, shu asrangga o'xshab yonadi, ko'z olmaydi inshaalloh xudo xolisi. Tak, mana bitta qoshini olib tashlaganmiz, to есть diodini olib tashlaganmiz. Agar kimdir yoqmoqchi bo'lsa, ertalasa mumkin. O'tgan ishning shu ledsga qo'yib olsa bo'ladi, 15 ming so'mdan turadi. Xo'p, kimning kerak bo'lsa, yana bir bor shu telefon qilasizlar, oldindan zakaz, bir kun oldin. E'tiboringizlar uchun rahmat, videolarni kuzatib boringlar, xudo xolisi yangilik qilishdan to'xtamaymiz.